shunchalikka boradimi? Eng yaqin ishongan odamlarimi? Eng og'ir zarba ishonib turganingda berilgan zarba bo'lar ekan. Hozir o'zingizmisiz? Kvartirangizni svet yonib qolganiga havoragan chiqyapti o'zim. Yaxshimisiz? 2 yildan beri yo'q edingiz. Ahvolingiz yaxshimi? 2 yildan beri bemorlik bo'lib kelganim yo'q edi. Ozgina mehmonlarim bor edi. Kuzatib olay, chiqaman, gaplashamiz. Sog' bo'ling qo'shni. Xo'p. Azizbek, tabibni topgani qiynalmadingizmi? Yo'q, o'g'lim, telefonlashib topoldik. Surishtirib turib topdim. Tabib ota, siz ham ozgina ovora qildik. Ozgina vaqtingizni olamiz endi. Yo'q, ovoragarchilik yo'q. Nima xizmat bo'lsa tayyormiz bolam. Qaytar dunyo ekanini qarang. O'shanda hushim yo'qligida siz yordam bergan ekansiz. Mana beborligingizda biz yordam berdik. Xo'jayinimizni giyoh bilan zaharlashgan. O'shundan keyin xotirasini yo'qotib qo'ygan. Aziz, senga vazifa. O'sha odamni yer tagdan bo'lsa ham topasan, men nima qilsam qilaman. Tushundingmi? Xotiram tiklanganini, yaxshi bo'lib qolganimni ikkalanayingdan boshqa hech kim bilmay tursin. Kasal holatimda yana ozgina yurishim kerakga o'xshayapti. Betob bo'lganimdan keyin oilam ham mendan voz kechibdi. Hali ularni oldiga borib ularni ham qaytarishim kerak. Ancha odamdan, nechta yaqinlarimdan ko'nglim qoldi. Sen ham ishonchimni suiiste'mol qilmagin. Sendan iltimos. Kasal holatimda yana ozgina yurib turaman. Senga bitta topshiriq bor. O'sha menga zaharli giyoh bergan tabibni ertagayoq topdim. Tushunarlingmi? Juda ko'p tabiblarni surishtirdim. Topdim. Hozir aytsam hayron ham qolasiz. Mana juda ham yaxshi yarashdi. Endi so'qatmaysiz. Azizbek, Voy, Ayrajon. kechirganlar nima qilyapsizlar? Ketmadilarmi? Tomi ketgan boshlig'ingga to'n olib beribsan-da. Nimaga uni deyapsan? Sovuq tushganiga olib berdim-da, so'roq kiyinsin deb. So'qat aytgan bo'lsa uyga tashlab qo'ygan. Soat ham kech bo'lib ketdi. Bo'pti. Ertaga ko'rishamiz. Xitoyga ham boshqa odamni jo'natib turasan shekilli. Ozgina ishlarim chiqib qoldi. Bo'pti, muammo bas. Ani uyga tashlab qo'ygan. Gapimiz chala qolib ketdi.